Zor TV telekanalı hamda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vazirligi taqdim etadi. Xaridlar Uzun Marketda boshlanadi. Yusel, shunchaki, hamisha arzonroq. Orta ve telekanalı ve siz doğru tanlaudasız, bu şey şüphesiz. Mega loyha, artist! Albatta, hayajonli onlar aydan men sahnaga çıkıp kelganimdan so'ng boshlanadi. Boisi, bugün ham qaysidir ishtirokchi oldiga qo'yilgan vazifani qoyil maqom uddalaydi. Qaysilari esa aksincha. Eslatib o'tamiz, bizda 14 nafar ishtirokchi shouda qatnashmoqda. Demak, hurmatli tomoshabinlar, siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik! Biz esa qattiq qo'l shu bilan birgalikda ishtirokchilarning chiqishlarini to'la-to'kis tahlil qilib bera oladigan hakamlar jamoasi bilan tanishib olamiz. Demak, ayollarimizdan boshlaydigan bo'lsak, estradamizning yorqin malikasi, Ozoda xonim Nursaidova! Ustoz ijodkor, qo'shiqlari, betakror musiqalari bilan o'chmas joy egallagan ijodkor, Ziyod Eshonxo'jayev janoblar! Va albatta Ustozoda ijodkor, Aziz Rajabiy janoblar! Bugun hakamlar hay'atida umuman ularga taalluqli bo'lmagan ijodkor, ham qo'shiqchi, ham boshlovchi, yana qator ta'riflarni keltirish mumkin bo'lgan latofatli boshlovchi Xuslora! Endi nima qilib o'tirsiz yerda? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli hayot a'zolari. Assalomu alaykum Ma'ruf aka. Assalomu alaykum Xuslora. Olqishlab qo'yamiz. O'tgan yilgi ko'rsatuvimizda Yusel kompaniyasi aynan mana shu ijodkorni menga sovg'a sifatida hadya etdi. Eslatib o'tamiz azizlar, dasturimizning bosh homiysi Uzum Market. Uzum bu tez yetkazib berishli onlayn do'kon. Ishonchli onlayn bank, halol muddatli to'lov servisi, shuningdek restoranlardan taom yetkazib berish servisi va boshqa mahsulotlar. Uzum siz uchun yoqimli surprizlar tayyorladi va 70% gacha chegirmali yozgi savdoni e'lon qilishdan mamnun. Narxlar bozorga qaraganda pastroq. O'zingiz ham tekshirib ko'ring. Uzum Market ilovasida foydali xarid qiling va o'zingizni va yaqinlaringizni xursand qiling, chunki xaridlar Uzum Marketdan boshlanadi. Xo'sh, Uzum Marketdan boshlansa, siz nima xarid qildingiz? Kitob. Kitob. Albatta. Siz kitob o'qiysizmi? Albatta. Nazarimda Ozodbek Nazarbekovning gaplaridan keyin kitob sotib olgansiz. Yo'q, undan oldin ham o'qiganman, faqat rus tilida o'qiyman. O'zbek tilida ozgina qiynalaman. Xo'sh, hakamlar, kayfiyatlar qanaqa? Zor. Qalar mısınlar? O'tgan gal Ozoda opam Nursaidova uncha yoqtirmagandilar chiqishlarini. Bu gal o'ylaymanki, ishtirokchilar yana ham yaxshi tayyorlanishgan va ko'nglingiz to'ladi degan umiddaman Ozoda opa. Demak, bundan umid qilamiz va hakamlar orasida tanqidchinoslik fanlari nomzodi ajoyib ijodkor Jenisbek Piyazov yo'q. Bugun ishtirokchilar maza qilishadi nazarimda. Bugun yana shuni eslatib o'tishimiz kerakki, oldingi ko'rsatuvimizda 18 nafar ishtirokchilarni chiqishlarini birinma ketinlikda ko'rgan edik.
fikr va mulohazalardan kelib chiqib 4 nafar ishtirokchilarimizni 5500 raqami bilan ovoz berishlarini hamda eng ko'p ovoz yig'gan ishtirokchimiz navbatdagi ko'rsatuvlarimizda yana artist sahnasiga qaytishlarini ta'kidlagan edik. Albatta, 4 nafar ishtirokchi, ulardan 3 nafari shouga qaytadi. Bittasi esa, ya'ni eng kam ovoz yig'gan, jamg'argan ishtirokchi esa biz bilan xayrlashishga mahkum. U kim bo'lishi mumkin? Demak, 4 nafar ishtirokchini eslatib o'tamiz. E'tibor Muzropova 089 raqami orqali qo'llab-quvvatlasangiz bo'ladi. Sevdorbek Tohirov 074 raqami bilan qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz. Jahongir Jumanazarov aynan 5500 raqamiga SMS ko'rinishida 035 ni yuborasiz degan umiddamiz. Hamda Zebo Yusuf Ahmetovani qo'llab-quvvatlash uchun 063 ni 5500 raqamiga SMS jo'natishingizni so'rab qolamiz. Biz esa ko'tarinki kayfiyat bilan birinchi ishtirokchini sahnamiz markaziga chorlaymiz. Marhamat. Respublikamizda o'z o'rniga ega bo'lgan va turli shov-shuvlarga sabab bo'layotgan artist loyihasining navbatdagi soniga start berish arafasidamiz va men sizlarga sahna ortidagi eng qiziq jarayonlarni ko'rsataman. Bizdan aslo uzoqlashmang, eng qiziqlari hali oldinda. Biz esa sahna ortiga kelamiz va sahna ortida birinchi bo'lib Uzum Market'ga uchradim, chunki Uzum Market ko'rsatuvimiz bosh homiysi. Hozirda yozgi chegirmalar boshlangan, ulgurib qoling, juda ham katta chegirmalarda xaridlarni amalga oshiring. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r. Sahnaga birinchi chiqadigan ishtirokchimiz, shuning uchun birinchi suhbat qilib, birinchi chiqarib yuborishimiz kerak sizni. Qaysi qo'shiqni tayyorlab keldingiz? Ustozimiz Botir Qodirovni do'ppi qo'shiqlarini tayyorlab keldik. Boshimda Andijon do'ppisimi? Lekin ma'lumot ayini o'rnida aytib o'tishim kerak, bu Andijon do'ppisi emas. Men sizga omad tilaymiz. Sahnada chiroyli chiqishlar kutib qolamiz. Albatta, birinchi chiqishni o'ziga yarasha mas'uliyati bor ekanda, lekin hayajonlanyapman ozgina. Qolar Himalay cho'qsin, boshimda tursa o'zligim bo'lsin. Qoyimda qolar Everest cho'qsin, boshimda tursa Marg'ilon bo'lsin. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman boshsa o'zbek bo'lsin. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman boshsa o'zbek bo'lsin. Qolar Himalay cho'qsin, boshimda tursa o'zligim ko'psin. Sahnada Fayzullov va ikkinchi ishtirokchi esa Yodgora. Yodgora, kayfiyatlar qanaqa? A'lo darajada. Bugun qaysi qo'shiqni eshitamiz? Bugun hind qo'shig'ini aytib beraman. Aynan qaysi? Zerasa chumulumni degan qo'shiq. Hind qo'shiq deganingizga xayolimga keldi. Har doim nimadir asbob uskunalar bilan hammani lol qoldirasiz. Bu safar qo'lingizda hech narsa ko'rmayapman. Sahnaga qo'yilgan bungi chalamiz bu safar. O'g'irlanmagan kelin filmidagi soundtrack. Nimaga hincha kiyinmadingiz? Bir boshqacha bir yo'nalish qilmoqchi bo'ldim, sintez qilmoqchi bo'ldim. Kiyim boshqacha, qoshiq boshqacha.
va Yodgora ijro juda ham kuchli va shu Ars loyihasiga kelganingizda qaysi ishtirokchisiz raqibingiz deb bildingiz? Ko'z oldingizga keldi, shu meni raqibim deb. Raqib yo'q. Sahnada shuncha raqibingiz kuylayapti? Kuylayapti, hammaning o'zini yo'nalishi bor-da, shuning uchun meni yo'nalishimga to'g'ri keladigan raqib yo'q hali. Men sizga sahnada omadlar tilaymiz, chiroyli jirlik kutib qolaman. Rahmat, hammaga omad. Asli millat tovchi dursan sen azal, o'zbegimdan kuylagaysan xarmaxal. Asli millat tovchi dursan sen azal, o'zbegimdan kuylagaysan xarmaxal. Afilqoyu har yerda, o'zbegimdan kuylagaysan eng avval. Toyunda qolar Himalay cho'qsi, boshunda tursa o'zbegim do'qsi. Toyunda qolar ertesh cho'qsi, boshunda tursa o'zbegim do'qsi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman boshsa o'zbek do'qsi. Tog'lardan mag'rurman, tog'lardan baland, men o'zbekman boshsa o'zbek do'qsi. Fayzulloh Zokirov. Haqiqiy o'zbek o'g'lonlari. Demak, hakamlarimiz ishtirokchimizning chiqishidan qay darajada ko'nglingiz to'ldi? Quloqlarimiz sizda. Nomer yarki. Yaxshi, endi yomonmas. Yomonmas degani? Ha, bu yomon degani. Ozgina hayajon bo'lib qoldi ustoz menga. Menga raqqoslayapti ko'proq. Raqqoslar. Molodsi. Chiroyli o'ynashdi. Xo'sh. Muzikantlar ham. Zo'r. Ustoz, nima deysiz? Endi haqiqatan hozir Ozodaxon aytdilar. Nomer yaxshi. Yaxshi o'ylangan. Kompozitsiya chiroyli qurilgan. Ularning orasida bir-biri bilan munosabat haqiqiy shu o'zbek milliy bizani usul odatlarni ko'rsatgan. Menga yoqdi. Rahmat ustoz. Aziz aka. Menda ham xuddi shunaqa fikr bo'ldi. Haqiqatan juda ham chiroyli sahnalashtirilgan. Keyin har doim o'zbekni juda bir jo'shqin mazza qovaradigan joyi doiralab boshlangan narsa har doim zo'r bo'ladi. O'zi boshqa bir kattaroq konsertlarda, tadbirlarda o'zi doirani kema shu o'zbekona ruhiyat beradi-da bu narsa. Doira bilan boshlangani, undan tashqari shu juda ham chiroyli yigitlarni raqsi, haqiqatan yigitlar haqiqiy yigitcha raqs qilishdi. Bu ham chiroyli bo'ldi va hofizimiz ham menga yoqdi. Ijro yoqdimi, ijro? Bilasizmi nima ko'proq yoqadi? Ijro hammada ham bir chiroyli bo'lishi mumkin. San'atkorda eng kerakli narsa deb o'ylayman men, menimcha tembr. Bu yigitda chiroyli tembri bor ekan. Rahmat ustoz. Mana Jenis akani o'rni bilinyapti. Nima ham deymiz? Biz fikrlar uchun hakamlarimizga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Agarda hurmatli tomoshabinlar, siz Fayzulloh Zokirovni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, 5500 qisqa raqamlariga 015 raqamini SMS orqali yuborishingiz darkor bo'ladi. Sizga esa tashakkur. Mana bu olqishlar sizga. Rahmat. Juda ham chiroyli taronadan boshlandi deb o'ylayman konsertimiz. Biz esa davom etishga tayyormiz. Eslatib o'tamiz azizlar, dasturimizning aloqa hamkori Ucell kompaniyasi. Yangi doimiy tizimiga ulaning hamda O'zbekiston bo'ylab qo'ng'iroqlardan, ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar va hattoki YouTube'dan cheksiz foydalanish imkoniyatiga ega bo'ling. Cheksiz qulay tarif imkoniyatlaridan foydalaning. Biz esa vaqtdan unumli foydalanamiz. Navbatdagi ishtirokchini taklif etamiz. Marhamat. Bilasizmi, bugun sahnaga ikkinchi bo'lib chiqaman, lekin hali ham kostyum tayyor emas. Xo'sh,
Bugün hemen lol qoldiradigan sahna ko'rinishi tayinlaganman. Men bilan keyin tanlashga borib kelasmi? Albatta. Qayerga borish kerak? Uzun market tarqatish punktiga boramiz. Ketdik endi. Voy, bu kostyumlaringdan buncha chiroyli, bularni hammasi qimmatga tushib ketmadimi? Yo'q, uzun marketda arzon narxlarda bor. Hozir ayniqsa yozgi chegirmalar boshlangan. 30-iyungacha 70% chegirmalar bor. Bularni barchasini halol muddatli to'lovga xarid qildim. Oyiga atigi 100 ming so'mdan to'layman. Juda ham qulay. Zo'r-ku? Chiroyli-ya bunisi ham. Bunaqa chegirmalar bilan hali ko'p kostyumlar sotib olishimiz mumkin. Finalgacha hali ancha bor. Endi menda ham uzun market platformasi bor. Yarasha yo'nalishga ega bo'lgan Shakkatbek, kafetlar qanaqa? Assalomu alaykum, zo'r kafetlar. Bugun qaysi qo'shiqni tayyorlab keldingiz? Bugun Tilla uzuk nomli qo'shiq tayyorlab keldik. Xohlasa eshitib baho berasizlar. Nimaga aynan shu qo'shiq? O'zimga yoqadi juda ham. Yoshligimda bu qo'shiqni o'qish paytlarida eshitib yurardim, yoqardi. Va sizga savolim bor. Ars loyihasida o'tgan sonida 4 ishtirokchi og'izga qo'yildi va shu 4 ishtirokchidan qaysi biri Ars loyihasida qolishga loyiq deb bilasiz? Hammasi o'ziga yarasha kuchli bolalar. Iloji bo'lsa, hammasini qolishini xohlayman. Shu javobdan charchadim. Aynan bittasini tanlashingiz kerak. Sizga Ucell kompaniyasi bitta sim karta berdi, sovg'a sifatida va shu sim kartadan bitta odamga ovoz berish imkoni bor. Kimga ovoz bergan bo'lardi? 5-inchi ishtirokchiga. Yodgora G'oyipova. Demak, kayfiyatimiz a'lo. Yodgora doimgidek go'zal, betakror. Xo'p, Yodgora artistik qobiliyatini qay darajada namoyish eta oldi? Hakamlarimiz nima fikrdalar? Yodgora har doimgidek o'tgan safar ham aytganman, doim nomerlariga juda ham yaxshi tayyorgarlik ko'radi. Sahnani juda ham hurmat qiladigan qiz. Bugun ham xuddi shunaqa kostyum zo'r, juda ham chiroyli tanlangan kostyum. Nomeram juda ham menga yoqdi. Har taraflama konsepsiyasi chiroyli, ya'ni etyud qilgan yigitimiz ham
temada hammasi joyida. Menga nomer yoqdi. Shaxsan. Tushunarli. Instrument chalishi ham yoqadi menga yodgorani. Ya'ni bu yangi yo'nalish olib kiryapti singlimiz. Nimaga yaxshi ko'raman bu qizni? Hattoki klipimda ham chaqirganman. Nega? Menga yoqishi darbuka chalishi biladi. Umuman yangi yo'nalish olib kirdi. O'shaning uchun nomer zo'r. Menga yoqdi. İcrochi, icroyam sizga. İcroyam yaxshi, toza. Pardalarni toza bosdi. Falish bo'lmadi. Hammasi joyida. Rahmat. Olqishlab qo'yamiz. O'zi Ozod opamga kamdan-kam nimadir yoqadi, to'g'risini aytsam. To'g'ri. Aziz aka, sizni izohlaringiz. Men ham to'g'risini aytsam, ko'rgan ekanman. Hozir esladim, hozir oxirda chalganlardan keyin bilib qoldim, deyman. Haqiqatan o'zi mamlaka katta sahnaga chiqib, ashula qo'shiq aytish o'zi emas. Uning ustiga bu yerda hozir mening ustoz san'atkorlari, bu qizimizni, singlimizni yodgorani ustozlari o'tirishibdi. Albatta, azgina nima deydi? Cho'chish, azgina neuverenность deydi-yu. O'sha narsa bor, lekin umuman olganda, masalan, orqadagi musiqachilarga umuman e'tibor qilmayapmiz, musiqachilarga bir chiroyli qarsak chalib beraylik bu musiqachilarga. Gap bo'lishi mumkin emas. Musiqachilar professional. Endi zo'r chalgandan keyin qizimiz ham juda chiroyli oxirida lekin men kutib turdim. Qachon gullarini olar ekanlar? Qachon olar ekanlar? Oxirida va bir gullarini oldilar. Yaxshi, yaxshi. Rahmat, ustoz. Haqiqatan qarasak bu filmimizda juda ham yaxshi tayyorgarchilik qilganlar. Juda ham. Sahnada ijro etishdan tashqari yana ular obraz yaratdilar. Obraz. Qanaqa bu qiyin. Omadingizni bersin. Har tarafdan yoqtilar menga. O'zi umuman menimcha haqiqiy artist shunaqa bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ham obraz, ham ijro, hamma narsa joyida bo'lishi kerak. Nazarimda hurmatli tomoshabinlar ko'rsatuvimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Chunki chiqadigan qolgan 12 ta ishtirokchiga ham hozir faqatgina shunaqa maqtovlar yog'iladi. Nazarimda bugun yo olib kelganmisizlar uydan ozgina tanqidlar bormi? Zapasda turibdi. Ha, turibdi. Unda ko'rsatuvimiz davom etar ekan. Sizga esa tashakkur izhor etamiz. Yodgor G'oyipovani qo'llab-quvvatlash uchun hurmatli seri tomoshabinlar 5500 qisqa raqamlariga 027 raqamini SMS ko'rinishida yuborishning o'zi kifoya. Galdagi ishtirokchini taklif etamiz. Yor yor qo'shiq eshitildi yiroqdan. Men sevgan qiz yashaydigan qishloqdan. Taklifnoma yuboribdi keling deb. Ko'zimda yosh, qo'limda tor qiynoqdan. Taklifnoma yuboribdi keling deb. Gözümde yaş, kolumda tor, kinakta. Tilla uzukim takıptı kuliga. Men intizar edim onun yüreğide. Tanla yanım bravlarga yar buldu. Yalgız kaldım muhabbetli yüreğide. Ko'rib turganingizdek, men sahna ortidaman va bu yerda ishtirokchilarimiz o'z navbatini kutib turishibdi. Har doimgidek muhtabonda oldiga kelaman. Ko'rinishingizga gap yo'q. Rahmat. Kafetlar qanaqa? A'lo darajada. Bugun muhtabon ijrosida qanday qo'shiq eshitamiz? Retro yo'nalishda, ingliz shashlar. Bir narsani hisobga olish kerak, jurilarimiz bu retro qo'shiqni eshitgan, lekin keladigan tomoshabinlar eshitmaganlar bor, chunki yosh kichkina tomoshabinlar ko'proq kelishadi. Shundan cho'chimayapsizmi? Yo'q, hammaga birdek yoqadi deb o'ylayman, chunki biz ham retro talqinida qildik ashulani, ham yangi yo'nalishda, ham zamonaviy.
Mana sizga omad tilaymiz. Bergan va'dalari yolg'on ekan yo'q. Bir umrga meni aldagan dildor. Bergan va'dalari yolg'on ekan yo'q. Bir umrga meni aldagan dildor. Tilla uzuk kim taqibdi qo'liga. Men intizor edim uning yo'lida. Tanlaganim birovlarga yor bo'ldi. Yolg'iz qoldim muhabbatni yo'lida. Tilla uzuk kim taqibdi qo'liga. Men intizor edim uning yo'lida. Tanlaganim birovlarga yor bo'ldi. Yolg'iz qoldim muhabbatni yo'lida. Assalomu alaykum. Shavkat Umarov. Shavkat Umarov uchun qarsaklar. Rey Mujalim Aymon qiz. Xo'sh. Juda ham chiroyli ijro bo'ldi, lekin albatta bizning jurilarimizdan so'raymiz. Ziyod aka, sizdan boshlasak nima deysiz? Mayli, tayyormiz. Endi ko'p gapirishi hojati yo'q, lekin menga yoqdi. Rahmat. Sizlar yomonlaysizlarmi, hurmatli hakamlar? Qaysar shular bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tilla uzuk, Shohruh Mirzonov qo'shig'i. Endi asarga keladigan bo'lsak, qarang. Asar yaxshi. Endi lekin sizga azgina tushmadi Shavkat. Mani shaxsiy fikrim. Sizga tushmagani azgina ovozingizga, xarakteringizga. Mana hozir azgina sahnada azgina ishlash bilmadingiz bugun. Men ochig'ini aytaman, bilasiz. Bir joyda turib qoldingiz. Muxlis bilan ishlamadingiz bugun. Keyin azgina asar ham sizga tushmagan. Chunki ovoz imkoniyatingizga tushmadi asar. Sizni o'sha oldingi nomerlaringizdan farq qildi. Masalan, bugungi nomer menga yoqmadi Shavkat. Ming bor, ya'ni sizni o'zingizni ka inson sifatida hurmat qilaman, lekin asar menga yoqmadi. Rahmat. Menimcha birinchi marotaba Shavkat bitta o'zlari chiqdilar. Har doim yoki maymun, yoki qandaydir. Yo'q, gap unda emas. Xusnora imina ijro uslubiga, ovozlariga, bularning manieralariga, bularning tarziga mashhurlar tushmadi. O'shaning uchun e'tirozim bor. Eslatib o'tamiz, Shavkat o'zining noodatiy uslublari bilan allaqachon ko'pchilikning yodida saqlanib qolayotgan ishtirokchilarimizdan biri. Azizga nima deysiz? Menga hozir ozodachalik oson emas, sababi ozoda oldingi ijrolarni ham eshitgan bu yigitni ham, oldingi boshqa ishtirokchilarimizni ham. Men bir narsaga e'tibor qildim. Haqiqatdan ozodaning fikriga ozgina qo'shilishaman. Xuddi menga nazarimda yetib bormayotgandek notaga ozgina falsh bordi. Osha ruhiyatiga haqiqatdan tushmagandek, menga ham bir qanaqangidir nimadir yetishmagandek bo'ldi. Lekin Ziyod aka, sizni fikringiz kerak menga. Lekin muzikantlar bilan bir qanaqangidir chiroyli bir rokka yaqin bir narsa chalib, asar yaxshi kompozitsiya, menga ham yoqdi. Kompozitsiyani o'zi muzikantlar chiqardi. Kompozitsiya chiroyli bo'ldi-da. Faqat ijro haqiqatdan ozgina shunga sal mos kelmadi. Ozgina o'sha joyda drive ijro berish kerakmi-da shu qo'shiqda. Mana hozir aytgan gapingizga agar quloq soladigan bo'lsa, haqiqatdan rok boshlanganda inson bo'lib kirish kerak. Ana o'shani aytishda shunaqa aytish kerak edi. Men endi bu masala bo'yicha o'ylamadim, shunchalik chuqur analiz qilamiz deb. Chuqur. Men endi o'yladimki, bu inson ijro etish usuli, bo'lgan o'zini sahnada tutishi, shu ma'noda o'yladikki, bunga baho beramiz deb. Lekin hozir azdagi aytgan masalaga kelgan bo'lsak, Ozodaxonni haqiqatan men sahnaga chiqqanimda-chi, bilasizmi, meni yetib tashlashadi. Shunaqa yetish kerakki, gitar olganda gitar yig'lash kerak. Ovoz yirtib yuborish kerak ham yana.
Xuddi shu narsa mana aytganda bo'lmadi hozir. Mana shu masala deb qoldi. O'sha naqora joyida, naqora ovozda yashumi ana. Gitara buzib tashayotdi, rokka o'sha ovozni ham o'sha narsani berish kerak degan fikr. Drive dedi, ovozi drive dedi. Alohida bo'lib qoldinglar-da, ansambl, ya'ni boshqa, siz boshqa dunyo bo'lib qoldingiz. Bu yaqqol sezildi. Masalan, men indamay o'tib ketishim mumkin, lekin men buni ko'rgan odam ertaga, ha, hamma narsaga pretenziya qilardingiz, buni ko'rmadingizmi deyish mumkin. O'shaning uchun men jim tura olmadim, chunki yavni ikki xil dunyo. Siz boshqa bir o'zingizning dunyoingizda aytyapsiz, uli boshqa bir dunyo. Chiroyli tavr qilishgan. Sound shunaqa qildik-da, aytilishini milliy charo qildik, tegini shu ruh qildik. Men u narsani aytmayapman, Shavkat. Men ruhiyat aytyapman. Birinchidan falsh qildingiz. Falshlar bor edi, to'g'risida. Men o'shani aytish niyatim yo'q edi, lekin aytishga majbur qildingiz. Demak, aytyapmizmi, bizga shunaqa ko'rinyapti. Spor o'ynamang, Kajon. Xo'p, rahmat. Shavkat bilamiz, Shavkatlari keng ijodkor. Shavkatga, Shavkatga bitta gapim bor yana. Mamutingizda oq iz bor ekan-a, soch. Az aka. Image. Bu chi? Bu nimaga aytyapman? Men endi ijodni boshlagan paytimda meni ham shu faqat oldim oqargandi. Bir kun to'yga borsam, endi yosh kattaroq odamlarga yoqmaydi-ku. Sochini bo'yab olgan, ko'rishga qiyandi bo'ylar ekan-da. Yoniga chaqirdi-da. Men yaqara sochini unda qarasa yaqinroq kelsam o'zimnik. Yep, o'zi oqarganmi dedi, ha dedim. Ha bo'ldi, bo'ldi. Siz ham o'zi oqargana shunaqa. Turaversan yaxshi. Stil. Rahmat. Bilamiz Shavkat yaxshi ijodkor va bu xulosalardan to'g'ri foydalanadi va kerakli yo'lga tushib oladi. Keyingi dasturda hammani lol qoldira oladi. Shavkatni qo'llab-quvvatlash uchun 5500 raqamiga 047 ni yuborishning o'zi kifoya. Xo'sh, biz esa davom etamiz. Tayyormisizlar? Tayyor bo'lsangiz, galdagi ishtirokchi artist loyihasida qani ketdik. Sherzod, xabaringiz bor, o'tgan sonda artist loyihasida 4 ta ishtirokchi chiqib ketdi va ular ovozga qo'yildi. Qaysi ishtirokchi ko'rsatuvda qolishga haqli deb o'ylaysiz? Men aytsa 4 tasi ham qaytmasa yaxshi bo'ladi. Chunki ular ijrosi sizga ijrosida emas, endi sal tezroq kamayganimiz yaxshi edi. I'm your father.
your desire. Mohitabon Mirzayeva. Wow, wow, wow. Rahmat. Ozoda biz sizdan boshlaymiz. Ben o'tgan safar nima aytdingiz Mohitaba? Nima aytdingiz? O'zbekcha. Rok yo'nalish dedi. Biz bir yangi topilma topdik. Mana shu artist loyihasida. Nimagaki ahamiyat bersanglar, mana shu qiz har safar haqiqatan nomerga juda jiddiy tayyorgarlik ko'radi. Har safar. Bu shunaqa muhim narsa, juda muhim narsa. Kostyum, nomerda umuman konsepsiyasi, ya'ni bitta o'yinchi bormi, muzikant bormi, o'sha sahnadagi ishlatilayotgan rekvizit bormi, hamma narsani o'ylab to'g'ri qo'yadi. Ya'ni har bir nomerga, yana eng muhimi bilasizmi nima? Ana shu aytilayotgan asarni shunaqa bir zo'r talaffuz bilan aytadi. Farqi yo'q, inglizcha bo'ladimi, hindcha bo'ladimi? Bu narsani ahamiyat beringlar, hali vaqt kelganda aytasizlar. Ozdiba to'g'ri aytgandim. Ya'ni jonli ijroda birinchidan biz falsh aytadi. Falshsiz intonatsiyani joyiga qo'yib aytadi. Yana o'sha aksentsiz aytadi. Bu juda muhim narsa. Bir artist bir yaxshi yangi bir topilma topdi deb o'ylayman men. Tashakkur. Rahmat ustoz. Juda chiroyli o'ylangan. Kim g'oyasi bu? 100% sizniki. Ha, meniki. Kostyumlar. Ha. Hattoki vizajistga bormas ekanlar, so'radim o'zim ham. Molodets. Zo'r. Bravo. Menga yoqdi. Qo'yli. Ziyoda aka? Hamma narsa yo'qsa, qo'shiq to'g'ri tanlangan bo'lsa, bu meniki bo'ladi. Agar qo'shiq tanlamagan bo'lsa, mana yerda bitta opamiz bor o'tgan safargi. Qanlar opajonimiz ko'rinmay qoldilar. Kemadilarmi? Ha, unda ko'rsatuv ijodkorlari aybdor bo'ladi. Davom etamiz ustoz. Haqiqatan eshitdim, mana endi boshqa ashularni eshitmadim bundan oldinlarini. Lekin hozir nazarimda bularni juda ham katta diapazonlari bor ekan. Ya'ni hozir eshitgan gaplarda Ozodaxonni siz o'zbekcha ham yaxshi aytar ekansiz. Bunaqa siz xolasiz eshitasiz ustoz. Az gün eşitası mı? Mümkün mü? Mümkün. Haniydi? Bugün Mohitabonni tug'ilgan kuni, ketdik. Tabriklaymizmi? Atrofimda aylanaverar ma'nosiz bir hayot, boqmasman unga. Sevgim yorug' dunyoda bilar eding bir sen. Mohitabon Mirzayeva. Fikrim to'g'ri ekan. Adashmanman. Zo'r. Az aka, siz qoldingiz. Hozir o'zbekcha bo'lsa, men o'zbekcha milliy grammatika degan narsa bo'lsa kerak desam, bu o'zbek so'zi bilan ijro qilingan Yevropa musiqasi. Lekin hozirgi mana shu yo'nalish ko'proq o'sha munisalarning yo'nalishi, zamonaviy estrada yo'nalishini menga ham yoqdi. Bundan oldingi qo'shiq ham yoqdi. Lekin agar hozir o'zbek millizmatika, o'zimizni o'zbekona yo'nalishda bitta o'zbekcha dars bo'lsa, vahshiy qoyil qolaman. Talablarga binoan, qani ketdik. Sahnada Mohitabon Mirzayeva, raqsida Xuslorik. Qani ketdik. Mani borar joyimga o'shalomongon. Mani borar joyimga o'shalomongon. Qiz bola keladi bo'ynida joni hoydoda.
Qiz bola keladi bo'ynida marjoni voy dodi. Rahmat. Muhta bo'ldi, qo'chirimlar ham joyida-da. Bugungi kundagi ayrim fonogrammada qo'shiq aytadigan ijodkorlarga ozgina bersa ham yaxshi bo'lib ketadi. Rostdan. Azaga nima deysiz? Harakat, harakati bor, harakati yaxshi. O'sha orqada turgan rasmda aytgan qiz etdimi hozir shoshildim. Yaxshi, yaxshi. Demak, Muhtavon Mirzayevani qo'llab-quvvatlash uchun 5500 raqamiga 012 ni yuborishning o'zi kifoya. Sizga esa tashakkur. Hurmatli hakamlar, Husnora, bilasizmi, ishtirokchilarimizni sahnada kimlar to'ldirib turadi? Haqiqatan da ularni chiqishlarini to'la to'kis namoyish etishlariga yordam berayotgan sozandalarimizga bitta qarsakilar bo'lsin. Biz esa hozir navbatdagi ishtirokchini taklif etamiz. Albatta, marhamat. Loyihasining eng kichkina ishtirokchilaridan biri Behruz. Kayfiyatlar qanaqa? A'lo darajada. Bugun ham sizni ijroingizda inglizcha qo'shiq eshitamizmi? Yo'q, albatta. Bugun tojikcha qo'shiq bo'ladi, Boz omadi degan. Nimaga aynan tojikcha qo'shiq tanladi? Buni ko'p qo'shiqchilar aytgan, retro qo'shiq bo'ladi va buni yana bir marta ommaga olib chiqishga niyat qildim. Bilan qancha istasan shuncha baxtli bo'lgan sevgilim, baxting nohaq futbollar ko'ngildagi kam bilan o'ylamaysan sen nohaqni kechdi deb dilidan kapalak ham kelib qol so'raydi gulidan stamlar etsang hamki umidlar olmadi bir tutan cho'g' izlayman Muhammad Yeah.
Sherzod Shorahmedov. Har doimgidek Sherzoddan oldin energiyalar yugurib chiqadi. Menimcha hamma o'rganib qoldi bu narsaga. Xo'sh, hakamlarimiz orasida yangi mehmonimiz bor. Ular bilan tanishib olamiz. Albatta, mening do'stim, hamkasbim, teleboshlovchi hamda xonanda Karina Gazians. Aynan shu ijodkor kichkina yoshligidan musiqada desam ham bo'ladi. Birgalikda katta bo'lganmiz, yoshligimizdan sahnada birgamiz. Dobrый день, Карина, добро пожаловать. Очень рада вас видеть в числе наших жюри. Добрый день. Огромное спасибо за приглашение. Для меня огромная честь находиться здесь. Спасибо. Хош, хакамларымыз, негедер Озода ханым Нурсаидованы кайфияти йок. Узымыз тапшымыз керек, Шерзо. Узыз тапшыз керек. Бу нәрсе узаққа бармайды. Яхшы, драйв, хамасы зур. Лекин, қачан кеше дәвам етеді бу? Menga yoqadi, sizni drayfingiz yoqadi, ijrolaringiz, uslubingiz, hammasi yaxshi. Lekin bugungi nomerda kamchiliklar juda ko'p. Sababi bu yubileynidagi konsert emas. Sakrash konsert nomeri boshidan kerak emas. Sahnada nima qilishingizni bilmay qoldingiz. Bu qanaqadir o'zingizning so'nggi konsertlaringizda sakrashingiz mumkin, muxlis bilan, lekin siz nomer ko'rsatyapsiz. Siz o'ylashingiz kerak konseptsiyani boshdan oxirgacha nima qilaman men deb. Hozir boshdan oxirgacha sakraganingiz, beo'xshov baqirishlaringiz menga yoqmadi nomeringiz. Umuman yoqmadi. To'yda emassiz. Jiddiy tayyorgarlik ko'rish kerak nomerga. Ovozlaringiz bo'g'ilib ketyapti. Aq baqirishlaringizdan bu siz konkursdasiz, ukam. Bu juda noto'g'ri narsa. Hushyor bo'lasiz. Menga umuman yoqmadi nomeringiz. Хош, қыздарымыздан башлаймыз, торымы? Карина, можно, пожалуйста, ваше мнение насчет этого номера? Ну, изначально я вообще очень люблю этого исполнителя. Да, очень уважаю. Мне он очень нравится, правда. И мне нравится его драйв, мне нравится его энергия. Но в одном моменте я согласна с Озодой по поводу того, что найти себя. Это вот единственный момент, который имеет место быть. Единственный и самый важный, я бы сказала. Самый важный, да. Он потрясающий исполнитель, и я хочу сказать, он универсальный. То есть я знаю, как он поет шикарно. Он может и оперным вокалом петь, и национальным, и абсолютно разными голосами петь. Да, действительно, найти свою собственную линию, и все будет зор. Да. Устоз, негехон мушсис. Sizga nima bo'ldi? Nelar bo'ldi jahonda? O'ylab qoldim. Hali aytadi-yu, har sahnaga kirgan chiqqanda odam ko'rmasdan turib bilish kerak kim ijro etyapti ashlarni. Mana Botir Zakirov ashlayotganlarida qo'shilganlarida ko'chani mahalli narigida bilardiki shu televizorda Botir Zakirov kuylayapti deb. Mana o'ylamoqchimanki, shu istagim borki shu ukamizga bular ijro etganlarida mahalladagi yoki boshqa shahardagi bilsinki siz ijro etyapsiz. Shuning uchun siz o'zingizni o'rningizni toping. Omad. Aziz aka, endi bugun hammaning fikri bitta bo'ldi-da. Hammaning fikri bitta bo'ldi, chunki Sherzodni men ham yaxshi ko'raman. Zo'r bola, zo'r ijodkor, haqiqatdan yuragida olov bor. To'g'risi shunaqa, ijrosi ham shunaqa. Lekin degan narsa bor. Sherzod mimikagacha ham ovor menda endi. Mimikagacha ham oladimi odam? Bu narsa endi hamma gapiradi-da bu yigitga, hamma gapiradi. Hammamiz yaxshi ko'ramiz, gap yo'q. Men bitta narsani aytaman, Ozoda, bitta narsani aytaman. Muhriddin Xoliqov, men ko'p joyda gapirganman, bilmayman, balki eshitganlar bordir. Muhriddin Xoliqov Sheral Jo'rayev yo'lda ijro etib yurganlar har doim. Shunda aytgan ekanlarki, G'ulom akam, "Ey, menga qara, muxir, o'zingni yo'lingni topmasang, Sheralni Sheral akamni juda ham shogirdlari ko'p. O'sha shogirdlardan bittasi bo'lasan. O'zingni yo'lingni topmaguningcha o'zing bo'la olmaysan" degandan keyin
o'zlarining yo'llarini qidirib, hattoki o'sha instrumentlarni ham olib berishga pul berganlar xabari bor ko'pchilikning. Eski san'atkorlar ko'pchilik biladi bu narsani. G'ulom akamni shu tavsiyalardan keyin Muhriddin Xoliqov o'zlarining yo'llarini topib, Alloh rahmat qilsin ularni. Yorqin ijod qilgan bir zo'r san'atkordi. Ana ularni qanchadan qancha shogirdlari hozir. Sizda ham shu narsa bordi. O'zingizni yo'lingizni topsangiz, siz Jahongirdan ham zo'r bo'lib ketasiz. Sizda shunaqa narsa bor. Yoshingiz nechida hozir Sherzod? 35 ta. 35 ta hali juda ko'p vaqtingiz bor. Sizdan chiqmasin. Keyingi nomerda sizdan o'zgarish kutamiz. Bitta ma'lumi bir og'iz siz. Sizlar menga ustozsizlar, juda ham yaxshi ko'raman sizlarni. Hozirgi tanqidinglar ham men uchun maqtov hisobida, chunki bunchalik ovormagan deganlar. Endi men biror-bir qo'shiq tanlasam, energiya bersam, sal buzilib qoladi, o'shandan ham sal xijolat bo'laman. Endi ozdapanmi ko'proq ashulalarini aytsam, men mazza qilib ayta olaman. Hozir endi ustoz sifatida Ozoda opa sizning nasihatingizni bajonidil qabul qildim. Endi bitta o'zingiz shu nasihatga ilova o'laroq maslahat ham berasiz. Mana shu yo'l degan Sherzod, men sizni birinchi ko'rib, sizda bo'lsa, men o'rnimdan turib ketganman, bilasizmi nega? Men yaxshi ko'raman shunaqa olovi bor, drive yaxshi ko'raman-da. Hattoki kastingga ham o'zim kelganman. Hammalarni o'zim tanlaganman. Negaki zo'r ijrochilik bo'lsin deymiz. Tushunasizmi? Men aynan o'zim tanlaganman sizni. Men xohlaymanki siz yuqori darajadagi yulduz bo'lishingizni xohlayman. Uning uchun o'sha gap. Biz sizni yaratishimiz kerak, obrazingizni Sherzod bo'lish kerak. Tushunyapsizmi? Men bilganim yo'q edi bunchalik darajada qanaqadir repertuar masalasida muammolar bo'lishini. Endi repertuardan tashqari manerangiz ustida ham ishlashimiz kerak. Tushunyapsizmi? O'zingiz tutishingiz sahnada o'sha raqslaringiz bormi? O'zingizga mosini tanlab ishlashimiz kerak, jiddiy ishlashimiz kerak shu. Sherzod Shorahmedov. Aynan ularni qo'llab-quvvatlash uchun 071 raqamini 5500 qisqa raqamlarga SMS ko'rinishda yuborishingiz darkor bo'ladi. Xo'sh, bizni oldinda yana qanday noyob iqtidor sohiblari kutyapti? Biz davom etamiz azizlar. Marhamat, sahnaga geldik ishtirokchini taklif etamiz. Kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar zo'r. Bugun qaysi qo'shiqni eshitamiz? Xudo xolasa milliycha yo'nalishda, haqiqiy o'zbekona yo'nalishda, Mustozod yoristablari bilan. Sening guli to bo'ldi jahon mulkida paydo, ey shoxu parizo, rana da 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 randan degan joylari bor. Ustozlar aytgan qo'shiq tanlagansiz, ozgina cho'chish bo'lmadimi? Albatta cho'chish bo'ladi, endi ustozlar maromiga yetkazib ijro qilib qo'yishgan. Endi xudo xolasa biz ham qo'ldan kelgancha
yaxshi ijro etishga harakat qilamiz. Xato kamchiliklari bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz ustozlarimizdan. Mana sizga omad tilaymiz. Sahnada chiroyli ijro kutamiz. سر بر حد فرمان تو جان منو صد هم چو من قربان تو قربان تو بخروب Yunusov. Eng yosh ishtirokchilarimizdan biri. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh. Ozidapa. Ko'ryapman chiroyli emotsiyalarni. Sizdan boshlasak bo'ladimi? O'tgan safar shu yigitimiz chiqqandi, o'ziga ishonmay chiqdi. Bugun yaxshi. Juda chiroyli nomer. Menga yoqdi. Nomer juda ham yaxshi. Rahmat. Raqqosa konsepsiya chiroyli o'ylanibdi. Lekin sizga bitta narsa maslahat bergan bo'lardim. Behruz. Yuzingiz bor, artistizm bor. Ya artistik yuzingiz bor. Sizga repertuar tanlashdi, o'zingiz ham fikr bering. Masalan, Tohir Sodiqov asarlarini ham repertuaridan bir ko'rsangiz bo'ladi. Chunki shunaqa janr yo'qolib ketyapti bizda, haqiqatan yo'qolyapti. Bir yaxshi hit qo'shiqlari ko'p bo'lgan paytida ben sizga maslahatim. Ho, bo'ladi. Keyingi safarga agar joyingiz topsangiz, birorta qo'shiqlarni eshitardik sizdan. Menimcha zo'r maslahat bo'ldi. To'g'rimi? Xo'sh, biz davom etamiz. Aziz aka. Menga juda ham yoqdi. Eng kerakligi shu endi xatolar hali yoshingiz nechida? 19 yoshdaman. 19 yosh. Yaxshi, yaxshi demoqchiman. Hali yosh, ijrolari ham menga yoqdi. Endi ozgina o'sha bir-ikki endi jonli ijro paytida bo'ladigan xatolar. Bitta fikr ma'lumman, shu joiz bo'ldi aytaman. Qarang, mana hozir shuncha ishtirok chiqqan bo'lsa, shaxsan men vokalni ijrolaridagi kamchiliklarga aytmadim. Sababini aytaman. Chunki hozir agar biz vokalni muammolarni aytadigan bo'lsak, bizniki golos bo'lib qoladi-da. Ya'ni bu aynan vokal konkursi emas. Bu yerda nomi ham artist, bizni umumiy ishtirokchini sahnada o'zini tutishi, ya'ni qo'shiq ijro qilishi, yo'qdagi har bir nyuanslarni ko'ramiz-u, albatta, lekin asosiy urg'uni baribir vokalga bermaymiz-da. Endi men shunaqaman, po krayniy mere. O'shaning uchun biz uncha kamchiliklariga qaramadik. To'g'ri. Yo, men akamga tushuntiryapman shu narsani. Juda ham chiroyli, ovozi tembri ham chiroylidi. Xudo xolasa chiroyli qo'shiqlar aytasiz. Oldinda ham. Yaxshi san'atkor bo'lasiz. Xo'p. Karina. Ну, что я могу сказать? Я не считаю себя компетентной, чтобы сделать какие-то замечания в адрес Бехруза, но хочу сделать пожелание. Верь в себя, иди к своей мечте, не обращая ни на кого внимания, и у тебя все обязательно получится. Хорошо, главное, спасибо. Главное, меньше волнуйся. Вот я почувствовала вот это волнение и переживание. Карина, вы сегодня в жюри, поэтому можно говорить. Комментарии и даже где-то нужно. Хуснор, так что... скажу один такой момент. Я вообще не знаю, как можно оценивать исполнителей, потому что каждый талантлив и особен по-своему. У каждого есть свой тембр, свой голос, своя харизма, своя душа. И вот я уверена, что все, кто сегодня выходит на эту сцену, однозначно талантливые. Поэтому просто вот в какой-то момент звезды не так сложились. Может быть, волнение помешало, может, еще что-то. Я знаю, что ты очень эмпатичный человек, но сегодня ты в жюри. Поэтому можно, компетенции есть всякие. Спасибо. Айля, рахмат. Русский гапрурсис боладо, сис бемалол.
Oşanda hata koyuştan sal yirağda bulasız. Ustaz! Şimdi hakikaten bu hani geplerini işkinekken bir nasıl bizim masakat birimize. Sahne mahkureti digen yönelik var. Çünkü alakıda yine itibar birseyle bu da halese icraya çıplen sahne mahkureti bulan. Şimdi çırali bulardı. Rahmet. Demek Behruz Yunusov'ni qo'llab quvvatlash uchun 019 raqamini 5500 qisqa raqamiga SMS ko'rinishida yuboring. Ha, darvoqa shu yerda bir narsani e'tirof etishimiz kerak, Husnora. Yonimizda, ya'ni sahnamiz chetiga ikkita avtomashina joylashtirilgan. Bitta avtomashina g'olibga, ya'ni haqiqiy artistga, ikkinchi avtomashina esa omadli muxlisga. Xo'sh, omadli muxlis qanday aniqlanadi? Siz bordi-yu, bitta SMS yuborsangiz va Ucell abonentlari uchun bu taklif, bitta SMS yuborsangiz, siz mobil aloqa vositasi, ya'ni telefonga egalik qilishingiz mumkin va 10 dan 15 dan ortiq SMS yuborsangiz esa ushbu avtomashinalardan biri sizniki bo'lishi mumkin. Biz esa Behruz bilan xayrlashamiz. Va davom etamiz. Albatta, teletomoshabinlarimizga faol bo'lishligini so'rab qolamiz, chunki nafaqat artistlarimizga yordam berasiz, balki o'zingiz ham avtomobil yutib olishingiz mumkin. Albatta, ushbu tanlovlarda ishtirok etish uchun esa siz faqat Ucell kompaniyasi abonenti bo'lishingiz talab etiladi. Biz davom etamiz. Baxtiyor, kayfiyatlar qanaqa? Kayfiyat yaxshi. Bugun qanaqa qo'shiq eshitamiz? Bugun inglizcha eshitamiz, xudo xolisi. Qaysi qo'shiq? Still in love you. Still in love you. O'zi ingliz tilini bilasizmi? Yo, endi bilmayman. Qo'ldan kelgancha harakat qildik, tarjimalarini o'rganib. Qanday qilib ingliz tilini bilmasdan inglizcha qo'shiq eshitdim? Endi san'atkor hamma narsani qilib ko'rish kerak, har bir. Qisqa bo'ldi, to'g'rimi? Qisqa bo'ldi. Endi qaralarni ochib borish kerak baribir. Can you lay turgan bo'raman topmadim har yerda voistab ani umri ikromi hasrato bulg'ay ado boshma kulfat savdo qilg'il anga obo bilman nasfat odam eding nozli farida ey ko'zlar shahlo qilding mani bir boqish ila usni yashaydo jilva qilib bezo bir boqish ila husni yashaydo jilva qilib bejo aha
yol. Çaker gam hacrinde kaçan bulsa yırıkta iş geçire bilecek. Derdiye nişadına kısıldım devam ikamet şemşal. Derdiye nişadına kısıldım devam ikamet şemşal. Eldar Bey Hocayev. Hoş. Eldar Bey, bugün ko'rinishingiz juda ham o'zgacha. Hozir deb sizga nima yo'llanyapman yana bir bor, chunki siz juda ham aynan milliy ijroni yaxshi ko'rasiz. Chunki o'zim shu konservatoriyada ham maqomda o'qiganman, shu milliy qo'shiqlar bilan kirib kelganman. Şan uçun, ben yakışık uğraman arabattı. İldar Bek, cürat izge koyul ben sizi. Cürat ke koyul kalış kere. Bilesin mi demek ki cürat? Ma, bu aşılığı kan hakkım cürat kıldıyız. İcra genem adıysız? Ya icra, bilesin mi? Mesela, mange opera aitken dese, ma aitaman ki, ma aitamim operan değil mi? Ben sizi yaman demeyemem. Ben sizi harizmez yok adım ben. Hazır bana cüratizm zorluğuna koyul kaldım. Oğlum da bu. Tallo bu arası da ne mi diyorsunuz? Asar tallar. Yok, hata. Hata. Sebep ki, elbette siz şaraitten kim çıktınız? Cüdayım çıralı kıpsalık haberi. Bence yoktu. Siz çıkıp gittiniz. Lekigin antı iştiken muhlis var ki. Şu yapsın mı? Halı o narsadan ayçike halı ovas endi rojlarını yaptı da. Şunu diz mi? Bu diyen ki umuma aitme diyemeyim ben. Halı az yine var. Teknik yan işler gerek, ovası da toplaş gerek. Ana ondan ki en ayçı buladı. Aranjirovka zor. Buldu. Başka yapamıyorum. Hoş. Kim? Azı ki siz mi yok ki ustasız? Maalesef ama hakikaten ben bunu Ozdoxon etkilerde çukur yapamayım ben. Lekin artist degen kursatu masalası da, lekin obrazist bana yoktu. Azzeke? Bana hem yoktu. Şimdi ozu kaysi yönelişti icra kılıyla hazır. Bunu estrada de, şimdi yangi... Yangiler, de hala endi aşırıçılıkdayım, endi başlayan ülkemiz. Ya, etmakçımın, endi bayigi yapizge kelip kelirgen bulsak, avazla gece önce katta etibar vermedigen bulsak, umumen kompozitsiya menge yoktu, de? Zor, aranjirovka. Kompozitsiyası yoktu, çünkü başıda özümüzü oddiy şu rubablarda, doiralarda, naylarda başlaştı. Keyin birden ege gruppa qo'shilganda ham o'sha juda chiroyli bir yaxshi bo'ldi. Endi bu ukamga o'zlarining ustilarida ko'proq ishlab zo'r bo'ldi. Endi bu yigit ham hali yosh, ozoda pezzi bergan tavsiyalarini inobatga olasiz, xudo xolasa. Rahmat. Tabriklaymiz. Yaxshi. Va albatta Karina. Сизне хам ештамыз. Рахмат. Хуснор, знаешь, не только ОЗДП любит национальные песни, но и я их обожаю просто. Поэтому я не сомневаюсь. Мне однозначно понравилось. Я даже сидела, подпевала вместе с ним. Спасибо огромное. Кята Рахмат, Дорбек Ходжаев. Ularni qo'llab-quvvatlashi uchun 059 raqamini SMS ko'rinishida 5500 qisqa raqamlariga yuboring. Zero har bir ovoz bizning homiylarimiz tomonidan rag'batlantiriladi. Agar hakamlar, hurmatli tomoshabinlar qarshi bo'lmasangiz, so'zimizni isbotlasak. Qay tarzda? Men yuqorida ta'rif etdim. Bitta ovoz yuborsangiz ham siz bizning bazamizda qayd etilasiz hamda Ucell kompaniyasidan Samsung Galaxy aparatiga
egalik qilasiz. Tomoshabinlar va bizni oyna jahon orqali kuzatayotgan muxlislar faol bo'ling. Biz esa aynan mana shu ikkita telefon apparatini egasini hozir aniqlaymiz. Va albatta siz SMS yuborib ishtirokchilarga ovoz bergan bo'lsangiz, bazamizdan joy olasiz va random usulida tanlovni amalga oshiramiz. Monitorlarga namoyish etamiz qani ketdik. Demak 55-96 abonenti hoziroq qo'ng'iroq qilamiz, to'g'rimi? Albatta. Hammasi haqqoniy. Qo'ng'iroqni amalga oshiramiz. 55-96 abonenti kimdir mana shu yerda bo'lsa, telefon qilib ko'rayotgan bo'lsangiz, hoziroq qo'ng'iroqni to'xtating do'stlar. Chunki abonent band bo'lyapti. Abonent band. İltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. O'chiq menimcha telefonlar. Demak, ikkinchi omadli SMS yuborgan muxlisni aniqlaymiz. Randomda aylantiramiz. Demak, 4471 raqami. Qisqa gudok. Siz chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Alo. Alo, kim bu? Assalomu alaykum. Valaykum assalom. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Opajon, sizni biz Zo'rda va telekanali artist loyihasidan bezovta qilyapmiz. Ha? Siz qaysi qo'shiqchimizga, ishtirokchimizga ovoz bergandingiz? Abror do'st degan artist. O'zingiz qayerdansiz? Namangan viloyatidan. Ismingiz? Ismim Xayroy. Aha. Namangan viloyati, Chortoq tumani, Baliqko'l qishlog'idanman. Oho! Opajon, hozir qayerdasiz? Chortoqda, uyimizdami, qishlog'idanmi? Chortoq tumanining qishlog'idanmi, Baliqko'l qishlog'idan. Opa, hozir qo'limda Samsung telefon apparati. Siz ushbu apparatni yutib oldingiz. Rostami? Sizga har kuni hazil qilib turishadimi shunaqa? Yo'q, siz Ma'ruf Xo'jami bu? Kim? Ma'ruf Xo'ja. Eshitamizmi? Ma o'zimman. Aha. Sizga rahmat. Aloqa uchun ham yordamchilarimiz qo'ng'iroq qilishadi. Rahmat, salomat bo'ling. Ha, rahmat. Albatta, yana bir bor eslatib o'tmoqchimiz. Teletomoshabinlarimiz faol bo'lishsa, bir kun vaqt bir kun sizga ham telefon qilishimiz mumkin. Aynan Ma'ruf Xo'ja o'zlari. Demak, keyingi abonentimiz ko'tarmayapti. Yo'q, ko'tardi. Alo. Ha. Alo. Yanglishdim. Assalomu alaykum. Yanglishganim yo'q. Ha? Yaxshimisiz? Evet. Sen kim o'tirsangiz, na yaxshimi, Xudoga shukr. Opajon, Zo'rda va telekanalda sizga qo'ng'iroq qilyapmiz. Ma'zur, qo'lamdan hech narsa qilmadim lekin. Siz kimgadir yoki farzandlaringiz telefoningizdan qaysidir ishtirokchiga, ya'ni artist loyihasini ishtirokchisiga ovoz berganmidi? Ha, berganmi? A, nimaga unda hech narsa qilmadim deysiz? Sizni jinoyat va jazo ko'rsatuvga chaqirmayapmiz-ku? Ismingiz nima? Ismingiz nima? Ismimni aytsam. Opajon, qo'limda mobil apparat, ya'ni telefonni yutib olishga bir baxya turibsiz. Xohlasangiz o'zingizni tanishtiring. Sizni tanishtirmayman hech qachon. Salomat bo'ling. Galdagi ishtirokchini katta mamnuniyat bilan sahnamiz markaziga chorlaymiz. Kayfiyatlar qanaqa? Yaxshi, a'lo darajada. Siz o'sha boshqacharoq yo'nalishda ijro qilganingiz ko'p jurilarimizni hayratga soldi. Xabaringiz bor.
Sal bo'lsa ham o'zingizga bo'lgan uveringiz ko'tarildim, qanaqa deysiz, samatsenki. Ko'tarildi. Oldindan ko'tarilganmi? Oldindan ko'tarilgan, xudo xolasa yaxshi bo'ladi hammasi. Bu safar g'amkin qo'shiq tayyorlab kelganman. Xudo xolasa Song Samata jonli degan qo'shig'imiz bugun hammani yig'latamiz, xudo xolasa. Time and time to win back your love again. I will be there. I will be there. Baxtiyor Ne'matov. Qarsaklar ovozi eshitilmayapti. Xo'sh, hakamlarimiz, siz qanday fikrdasiz? Assalomu alaykum, ustoz. Hozir menga gap bo'ladi deb. Ayting, ustoz, boshlang. Aytmoqchimanki, balki bu ukamizani boshqa qo'shiqlarda yoki boshqa ijroda qanaqadir o'zlarining o'rni bordir, lekin bu sizga umuman to'g'ri kelmagan. Spotla vereyim şunu. Ha, eşteylik, eşteylik. Kargan çağıra. Ne gel ki, bilesiniz ukem. Siz beni koruyuşsunuz doğru. Bağır anakayız. Lekin bu icra için ben mankop uçuruşken ben. Skorpiyon bile. Şu an için baş mikrofonu izleyin indi bence. Hani böyle çar belirli şunu bence. Öyle öyle. Eşim. Time, need the time to win back your love again. Woo! I will be there. I will be there. Love, only love to win back your love again. I will be Friday, feel the ball, just
Ustası barabara usta da. Ziyad Yaşar Hocayev. Teşekkür ustaz. Bravo. Bravo, bravo ustaz, bravo. Bravo. Öyle mi? Bakın. Prosto vav. Şimdi canış geliydi. Bu aşılar still loving you. Sahnanı yondurduyuz ustaz. Hazır ot uçuruçlarını çakırdık. Hazır tıpa. Şimdi bu izahki hocatam kalmadı çünkü ispatladılar. Kim tanıladı aşılarını? Uzun. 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 Karayın siz konkurstasız Bahtiyar. Bilesin mi? Okey, cüdayam zor konanda. Aslında mangi yokadı. Siz uzizi bakarız diye ne çıkıyorsunuz? İcrayız diye. Ne çıkıyorsunuz? Aytin, hala siz çöntekimde iki var. Ya, bilmedim istiyorsunuz. Hayatınız halb olu yaptı da. Siz bunaka eksperimenti yüzde kılasınız. Siz umuman uzizge yot bugün janrda çıkıp ayet yapsınız da. Uziz konsermanda bulduyuz. Cans mı? Yani uzizem bildiyiz çünkü bazı yollarda uşan ayet olmadıyız. Kana kılıp umuma aitmegen janrınızda çıkıp konkursta aitmiş mümkün. Bak diyor. Bilesi mi kanaka zor aitadı uzun stili de. Agar karşı bu meseleler şu yigitge hem azgine imkan veremez. Tayar mısınız? Karay, ben sizi oganımda kana kaşlı etkiyansınız. Uşan aitip vereyim. Ben uşançı ogan ben sizi. Aitin. Husnun senle dilberi naz bir de kabarma hur misin ey afet-i canna yoksa beşer mi aman ah aman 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 ot ya kurban ana. Şimdi hazır eğer bizi maksi gırramlı kıldığıyla varış mümkün de, Bahtiyar. Hoş, biz devam etmemiz. Karina. Ну, что я могу сказать? Зиот Акем показал мастер-класс, я восхищаюсь, правда, на самом деле. Действительно, это не твоя песня, Бахтиор, которую ты сейчас исполнил в конкурсном жанре. Вторая песня просто потрясающая. Вот эти мелизмы, это действительно твое направление. Зачем терять себя? Многие певцы очень долгие годы ищут себя в творческом плане. А когда у тебя уже это есть, зачем экспериментировать, зачем такие вот резкие эксперименты делать? Я понимаю, может быть, ты хотел показать себя немножечко с другой стороны, потому что у тебя очень крутой диапазон, я это почувствовала, несмотря на волнение, несмотря на еще какие-то моменты. Вот. Но, тем не менее, лучше выбирать то, что у тебя 100% получается, тем более это конкурс. Рахмат. Спасибо. Устазода иджаткер, азиз Раджаби джанаплары нама дейтилар. Mana ham fikrim xuddi shunaqa. Hozir biz mana shu hozirgi ijroingizga baho qo'yamiz-da, tushunasizmi? Sizni oldingi ijrolaringiz yoki boshqa zo'r-zo'r ijrolaringizga emas, mana hozir agar hozir shu o'zingizni yo'nalishingizdagi qo'shiqni ijro etmaganingizda men bilmasdim-da sizni shunaqa yaxshi ijrochi ekanligingizni. Men hozir mana shu hozirgi hatto ki Mahmudga tayyor emas deb yozib qo'yganman-da, tayyor emas. Katta rahmat. Menimcha o'zingiz uchun bilib oldingiz, baribir nima bo'lsa ham kerakli ma'lumotni eshitdik jurilarimizdan. Umid qilamiz hamda Jenisbek Piyazovni shiorlarini eslatib o'tamiz. Sizdan keyin chiqadigan ijodkorlar balki sizdan yomonroq aytishidan umidvormiz. Hozir albatta sizga oq yo'l omad tilaymiz.
Surxondaryodan birinchi marta Toshkent shahriga onam tashrif buyurdilar, birinchi marta umrlarida. Shu gul berib olsam, ruxsat bersangiz. Qayerdalar? Olqishlab turamiz! Onajonlari shu yerda ekanlar. Qanday baxt! Baxtiyor Ne'matov! Afarin Baxtiyor. Ko'pchilikni havasi keldi sizga. Sog' bo'ling. Oyijoningiz ham salomat bo'lsinlar. Balki ana Karina yig'layapti. Nega? Onajonlari ham yig'layapti. Trogatelni moment uchun. Bravo. Omad tilab qolamiz hamda 026 raqamini 5500 ga yuborish orqali Baxtiyor Ne'matovni shouda ishtirokini saqlab qolishingiz mumkin bo'ladi. Faollikni oshiring. Oq yo'l sizga. Katta rahmat. Biz esa davom etishga tayyormiz. Shu o'rinda eslatib o'tamiz azizlar, bugun ham dasturimizda 4 nafar balki omadi kulmagan, balki hakamlarning u qadar e'tiborini torta olmagan ijodkorlar tanlab olinadi va ovoz berishga qo'yiladi. Avvalgi dasturimizda 4 nafar ishtirokchi tanlangan. Ularni eslatib o'tamiz. E'tibor Muzrofova 089 raqamini 5500 ga yuborish orqali ularni shouda ishtirokini ta'minlashingiz o'rinli. Sevdorbek Tohirov 074 raqamini 5500 raqamiga SMS tarzida yuborishingizni so'rab qolamiz. Va xuddi mana shu qisqa raqamga Jahongir Jumanazarovni muxlislari deymizmi yoki uning iqtidori, iste'dodi, ovozi manzur kelgan do'stlari, tanishlari 035 raqamini SMS ko'rinishida yuborsalar bo'ladi. Hamda Zebo Yusuf Ahmetova 063 raqamini 5500 raqamiga SMS tarzida yuborishingizni yana bir bor so'rab qolamiz. Biz esa davom etamiz. Bugun Shohruxdan qanday qo'shiq eshitamiz? Sevganmisiz deyishganda ulgandegin Toyun günü, bahtli günüm körgen degin Bir burçakda zor zor yığlap turgen degin Min azabga taşlap gitgen zorin ölsinek Yar yarine eşit günçe yarin olsen. Qoyil qo'shiq kerdiydi. Shohruh, sizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turaman va juda ham mashhursiz. Qanaqadir og'ir qo'shiqlar aytasiz. Qachon Shohruhni bir sho'x qo'shiqlarda ko'ramiz? Sahnalarda sho'x qo'shiqlar aytasiz. Xudo xolisa niyatimiz bor. Shu keyingi turlarga o'tsak, muxlislarimiz padasha qilib tursa, keyingi turlarga o'tsak, xudo xolisa aytamiz, sho'x qo'shiq aytish niyatimiz bor. Shundan keyingisiga xudo xolisa o'tsak albatta. Agar siz ham Shohruh Ergashev ijrosida shohruh qo'shiqda eshitsangiz, Shohruhga ovoz berishni unutmang. Biz faqat Yusel kompaniyasi orqali ovoz berishingiz mumkin. Sizga omad tilaymiz. Rahmat. Sağınsam otajonim izlayin qayerlardan sağınsam nur jahonim izlayin qayerlardan hovlimiz
sahnesinde izleri kol gelirken oğlumni ah yüzüde izleri kol gelirken ya közgü nigahları payit paylab turgan ikan sog'insam jahonim izlayin qayerlar Can Toxtasunov. Qoyil. Bilasizmi, san'at asari insonni yoki kuldirishi, yoki yig'latishi, yoki chinakam ma'noda o'yga to'ldirib tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lishi kerak. Nazarimda ikki nafar hakamimiz ko'z yosh to'kishyapti. Ozdopi nima bo'ldi? Карина. Я хочу сказать, что браво, потрясающее исполнение. У меня даже не осталось слов. Это вот именно тот момент, когда выходит артист на сцену, и его не хочется оценивать, слушать, где он сделал ошибки или что. Ты просто погружаешься в это состояние. Это многого стоит. Браво, низкий вам поклон. Я прям получила огромное удовольствие. Aziz Rajabiy nima deydilar? Mana maza qildim. Men bu qo'shiqni boshqa-boshqa yo'nalishlarda eshitganman. Juda ko'p ustoz san'atkorlarimiz ijro qilishgan. Hozir Tolibjonning ijrosi ham bir o'zgacha yo'nalishda juda chiroyli, ohang chiroyli. Chiroyli o'sha nolalarni juda chiroyli ishlatib, eng kerakligi yurak, mana dard. Maza qildik. Rahmat ustoz. Ustoz Ziyod aka. Umuman gap yo'q. Juda ham go'zal. Rahmat ustoz. Sizga tashakkur izhor etamiz. Rahmat. Ozdipa? Tushunarli. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Albatta, Tolibjon To'xtasunovni qo'llab-quvvatlash uchun 096 raqamini SMS ko'rinishiga keltirasiz va 5500 qisqa raqamlarga yuborishingiz talab etiladi.
Arts loyihasini bugungi sonida juda ham ko'p ishtirokchilar meni hayron qoldirdi. Chunki o'ziga yarasha image, milliylikka e'tibor berishgan, milliyligimizga ko'z tegmasin deyishimdan oldin aytishim kerak. Qani qolgan Atlas? Bu image shunaqa. Ha, imi shunaqami? Men o'ylayman, Atlasda narxi oshib ketgan va sizga ozgina qimmatli qildi deb o'ylayman. Kafetlar qanaqa? Kafetlar a'lo darajada. Bugun Sevara qaysi qo'shiq tayyorlab keldi deb tomoshabinlar kutib turgan bo'lishi aniq. Nargis, xabar olmaysiz hargiz, xabar olmaysiz hargiz. Sevara, arts loyihasini boshdan kuzatyapman. Faqat millicha qo'shiqlar kuylayapsiz, lekin estrada yoki operaga umuman qo'l urmadingiz, to'g'rimi? Albatta, nimagadir o'zim faqat milliy yo'nalishda yaxshi ko'rib qo'shiqlarni ijro qilaman, shunga hozircha faqat milliy yo'nalishda ijro etyapmiz. Estrada yo'nalishlarida ham ijro qilishga harakat qilib ko'ramiz keyingi bosqichlarda, xudo xohlasa. Sançlı açılmayın gül hunçası Linda kolsun parancinin bir parçası Min azobga taşınap ketgen zorin olsun ey yor yorin Eşit gün çay yorun olsun Sevgansız dişkanda olgan digin Tüyün külü baktı külüm kurgan digin Bir burçakta zor zor idilen türgen digin Ni azovga taşlap gitgen zor yol silen Yor yor inlen eşit gün çay yor yol sen Ni azovga Kolda gülüm kavar yanca kolup gitti Osmanda oy muhabbetim olup gitti Gülhan yonda sevgin unda yonup gitti Azovga taşlap ketgen zorin olsun ey Yor yorin ne eşit gün çay yorin olsun Min azovga taşlap ketgen zorin olsun ey Yor yorin ne Eşir gün çay yorin olsen. Şohruh Bek Ergeşev. Mende bir soru tuğuldu da Xusnora. Şohruh aynen soru sizge. Bu koşuk ingizini içtim o itaramaklarda başka bir talkında içtikendik.
Bugün başka bir yönelişte icra kılışki nime turtki verdi? Kimden çıktı gaye? Şu uzunda, yani hem bir muhlisliğe itibarga havalı etkimiz geldi. Başka şarada talkındı. Koldan ki genç icra kıldı ki indi. Bahanı hakemlerimiz bir işledi. Hakemler. Hazır defa. Şahruh, ikide savalım var sizge. Birincisi, şairiz kim? Sağ olun. Şair, vali. Şair. Şair. Bunu kim yazgan sözü? Şu Telegram'da şiirler degan kanal var, şu adına kıdırıp. Oziz kıdırıp, topgan söz. Sağ olun. Bu koşuğu uzun mu koşuğun mas, oz aslı Farg'onalik Hurmatullah Ahmedov degan akamızın koşuları biz kavruklu bir okuyamız. Bunu bizden ki geçin. Oldun çıkan mı? Yazılgan mı bu? Audio versiyası var mı? Ha, ben de oldu. Hiç çıkan şu 2019 yılı klipler böyle bir çıkarışken. Şimdi biz cevap veriyoruz. Avtorski hukuk kimdi? Avtorski hukuku şu Hurmatullah Ahmedov akamızdı. Eğer şu koşuğunu bir şuna kadar akustik versiyası olsa, yani violoncello bilen, kanakada tıfanonu uzun da, violoncello bilen bir audio versiya kılış mekaniz olsa, bir sizce maslahat, şuna kadar versiya kılıp, bir yazıp, bir klipçe kısızam boladı. Rahmat istedim. Demek sizge yoktu. Bana yoktu. Rahmat. Ustaz. İcra etmiş mahkudları yaşı, cüdeyim güzel, oli derecede. Rahmat. Karina. Мне тоже очень понравилось. Мэнге джудеем йохта. И очень нравится тембр голоса. Если я не ошибаюсь, у вас баритон. Да? Тенор. Тенор. Тенор? Серьезно. Лирический тенор у тебя. Мне кажется, все-таки баритональный тенор. Я бы, наверное, с этим все-таки поспорила. Но, тем не менее, мне нравятся низкие ноты в вашем голосе. Он редкий. И композиция, конечно, потрясающая. Национальные мотивы с фортепиано звучат очень гениально. Спасибо. Рахмат. Азаке? Менге хам жуда яқты. Уша хазы кетме-кетиге икита йигитларимиз чиқиватты. Ҳақиқий дард билан айтиватты де, юрекдан айтиватты. Ўзи ашула ичига мана шу юрек керак эканди. Юреги бўлса қанақа овозда айтади, халқи одамларнинг қалбига кириб кетаверади. Mana shu yigit hozir shunaqa aytdi, lekin sizni ovozingiz menimcha bariton. Ay, bilmadim lekin. Mana qarang, gapirishlardan bitsiz bo'ldi. O'tgan yil, o'tgan safar ovozi. O'tgan safar aytganlarida o'zlarini tanalisidan aytdilar, maslahat beruvdik. Balanda aytmang, ovozingiz qiynalib qolmasin deb. Sal pastroqdan aytdilar. Endi uni hali bir ekspertiza qilamiz. Sen tenor diapazoniga olsangiz kerak-ku, lekin pasingiz ham bor-da, yani bachellin tembr bor-ku. Buni kutmoqchi bo'lganlari Azizbekni lirikski bariton dedi. Lirikski bariton, to'g'ri. Bas bariton, baritonalni tenor i lirikski bariton. To есть pas ekspertiza qilamiz. Muslim Magomayev yoki dramatikski tenor. Muslim Magomayev bariton deb aytdi. Lirikski bariton dedi. To'g'ri, to'g'ri. O'shanga tenorli aslında ne bitirdi? Doğru. Rahmat. Lirikçisi var etim. Hürmetli hakemler ve azdaki şahsan sizge teşekkür izhar etmokçumuz ve gapingizni ta'kidlamoqchiman. Yine bir bor etrof etmokçuman. Doğru, yurak gerek ve şu bilan birgalikda zo'r tovining artist loyihasi gerek. Biz hammaga omad tilagan holda shoumizni davom ettiramiz. Albatta Shohruxni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lganlar esa 032 raqamini 5500ga yuborishlari darkor bo'ladi. Va keyingi ishtirokchimiz tayyor. Bu ishtirokchini o'zim juda ham kutyapman. Xo'sh, tayyormisiz? Bo'lmasam boshladik. Muhabbet gülşeniden bir masken
Bek Murat kayfiyatlar qanaqa? Alo, xudo xolasi. Yaxshi. Bugun Bek Murat ijrosida qaysi qo'shiqni eshitamiz? Bugun Shohruxxon estrada xonandasini Majnun qo'shiqlarini eshitamiz. Nimaga aynan bu qo'shiqni tanladingiz? O'zimni bir boshqa yo'nalishda ham sinab ko'rmoqchiman. Kelib ko'rsin qilqin nazarin parishon etar. Sevara Jo'rayeva. Ajoyib ovoz sohibasi. Nazarimda hakamlarimiz ham bizning fikrlarimizga qo'shilishadi. Lekin haqiqiy fikrlarni ulardan eshitishimiz kerak. Sevara. Ilova qilaman, juda zo'r cover qilibsizlar. Zo'r aranjirovka bo'pti. Haqiqatan menga aranjirovka yoqdi. Super. O'zingiz ham yaxshi etdingiz. Avjlar tanalis balam bo'ldi. Balam bo'lishiga ateylabmi yoki ateyladi? Ateylab balam. Past notadan aytsam, avji pastdan bo'lib qoldi, pastdan bo'lib qoldi. Nimadan aytdingiz hozir? Reda. Reda. Sal balalli qildi, lekin bilinmadi. Ashulada qanaqadir yarqis paydo bo'lgan. Ya'ni ashula solnichni ashula bo'pti. Haqiqatan o'sha balam nota bo'lgan uchun mana o'zim ham shu re bo'lsa kerak deb o'yladim. Chiroyli ijro qildingiz. Avjlari ham joyida. Ashulaga yangi bir nafas, yangi bir hayot beribsiz. Menga yoqdi. Rahmat. Zo'r. Ustoz. Alo. Rahmat. Karina, пожалуйста. У меня есть, да. Можно, да, ругать чуть-чуть? Не, не ругать, замечание сделать. Может. Потрясающая аранжировка, потрясающее исполнение. Но, мне кажется, это должно быть немножко отдельно. Потому что я Севару в этой композиции, к сожалению, не увидела. Передача называется «Артист», правильно? То есть вы в этой песне смотритесь негармонично, скажем так. Может быть, надо было как-то поменять образ в этом направлении, потому что достаточно такая роковая вещь получилась, и все по отдельности прозвучало круто. Но вот композиции, общей гармонии не было. Ну, по крайней мере, мне немножечко не хватило. Вот. Азаке? Маниам фикрым овоз чирайли, бархатный дейди. Шунака, мен узым этамен, менге айолдан юган овоз бусы яқады. Энди, хаммани хар хил фукусы бар ку узыны, таби хар хил. Лекин, ayol kishining o'sha tegi tembrini pasi ishlashi chiroyli edi. Shunaqa ovozlari bor ekan, lekin menda bitta e'tiroz bor. U ham bo'lsa, endi bu erkaklar aytadigan qo'shiqda, lekin ijro gap bo'lishi mumkin emas. Chiroyli bo'ldi, hammasi zo'r. Rahmat. Rahmat. Sevara Jo'rayevani qo'llab-quvvatlash uchun 081 raqamini bizning qisqa SMS raqami 5500 ga yuboring. Bitta ovoz yuborsangiz telefon apparati bilan va 10tadan ortiq, 15tadan ortiq ovoz yuborsangiz esa mana bu avtomashinalardan biri sizniki bo'lishi mumkin. Albatta, random evaziga tanlab olinadi. Galdagi ishtirokchini artist sahniga taklif etishga tayyormiz. Marhamat, kutib olamiz keyingi ishtirokchimiz. Thank you.
aşık oldum özünge. Görmeyi olsam ne tamam. Bayezid'i gözümle künde yüz bin satarma. Münker nakir kelgende lahat içre yotarma. Kursat yüzün bolar manda tokat konmadı. Mehribonim qaydasan jonga rohat qolmadi. Chektim jafoni deyman da toqat qolmadi. Kezdim dashtu. Yonim turgan ishtirokchini shaxsan o'zim muxlisman, chunki birgina tor bilan juda ham ko'p muxlislar orttirdingiz, bu bilan tabriklayman. Bugun qaysi qo'shiqni ijro etasiz? Bugun ustoz Rustam G'oyibovni davraga tush degan qo'shiqlarni aytib beramiz. Tanlagan yo'nalishingiz juda ham zo'r. Nimaga aynan shu yo'nalishni tanlagansiz? Chunki ustozlar qo'shiq o'sha to'y bob, to'y paytda aytilgan yoki qanaqadir retro. Nimaga aynan shu stil tanladingiz? Shu o'zimga shu stil ko'proq yoqqan, yoshligidan eshitib ustozlarni shular havas qilib san'atga kirganmiz. G'amza qilib qoshimga kim senga qilay jon fido. Kuydi yurak ish qutida. Ah ne tayin buldum ada. Buldu bu Majnun'in harap. Layli ruhu da tılmadı. Küydü yürek hasretinde. Küydü buldu muhtala. Kurtat yüzün bular manmanda. Tokat kalmadı. Mihrubanım kayda. Murod Mahmudov. Xo'sh, hakamlar. Nimalar deyishimiz mumkin? Umuman, men tarafdan gap yo'q. Juda ham a'lo darajada ijro etasiz. Rahmat. Juda ham. Karina? Мне тоже очень понравилось. Браво, спасибо. Rahmat. Ozdopa? Men endi unaqa javob ayta olmayman. Sababki bu bolani nimaga qodirligini bilaman-da. Qanaqa ijro qilish mumkinligini, ovoz texnikasini yaxshi bilaman, imkoniyatlarini yaxshi bilaman. Faqat bitta fikr ayta olamanki, baribir ashula xato tanlangan. Xato tanlangan, sizga umuman tushmagan ashula. Hozir biz bilamiz, sizga o'shaning uchun qarsak chalyapmiz. Antaga muxlis, ya'ni aytdingiz, aytmadingiz nima, yomon aytmadingiz. Lekin siz yo'qsiz ashulada. Mani fikrim. Bo'lmadi men uchun. Rahmat ustoz. Azizaka. Endi agar Ozodaxonni aytayotgan xolagan ijrolarni eshitsang nima bo'ladi men bilmayman lekin. Aytib bersin mana. Eshitamiz Bekmurod. Seni gördüğüm zaman dilimden tutulur. Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar
yar beni boğur. Susma gönlüm sen söyle. Yaşı. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Yaşı yo zor ma. Boyiga qo'shiqlarida ham ovozlarini chiroyli tembrini ko'rsatib berdilar. Bundan oldingi qo'shiqingiz hozir aytgan menga lekin yoqdi. Hozirgi ijroingiz ham zo'r. Bu turkcha yo'nalish boyiga o'zbekchani ham yaxshi aytadi. O'zbekchani ham yaxshi aytadi. Ustoz ozgina aytib beraman bo'lmasa. Shoshdim ketib navolar farg'onada yangrasin. Şaştan ketip navalar Farg'onada yayrasınlar Koşuğumda süygen deley Sanatımda koymasınlar Zor, zor, zor. Gel buluş mümkün ben. Maladets. Ahmet. Maçlığa buluş gerek. Her mi yönelişte etip taşıdığım buluş gerek. Hazır ki yaşlı. Her mi yönelişte? Maksat şu. Maksatımız şu. Zor, gel buluşmak ama. Rahmat. Sağ olun, selamat olun. Bekirat'da kollab kuatlaşı için ise 093 rakamına 5500 kıska SMS rakamları ki yubarışınız gerek. Artist layıkası da. Özge hos, muhlislerge ege buluşge ulgürgen icatkar taklif etledi. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ham shovshularga sabab bo'layotgan Ulug'bek kayfiyatlar qanaqa? Assalomu alaykum. Kayfiyatlar zo'r, xudoga shukr. Hozir hammasi joyida. Bugun qaysi qo'shiqni eshitamiz? Bugun ustozimiz primadonna Yulduz Usmonovani repertuarlaridan Seni osmonimga olib ketaman degan qo'shiqlarini baholi qudrat ijro qilib beraman. Vatanim guli, sizlari arnoyigi, sho'x qizlari, vatanim guli. Kızlar, karın ayı, şok kızlar Zamanında azatmış, kavraya tuş, kavraya tuş Zamanında azatmış, kavraya tuş, kavraya tuş Mehnat kılıp talmayın, var bulin de harmayın Mehnat kılıp talmayın, var bulin de harmayın Küngüllerini kılıp kuş, kavraya tuş, kavraya tuş Küngüllerini kılıp kuş, kavraya tuş, kavraya tuş Abror nazarimda chinakam ijro va hakamlarni sizni ijroingizga qo'yadigan xolis bahosini eshitamiz. Abror. Assalomu alaykum assalom. Qayerdan edingiz? Qashqadaryodan. Necha yildan beri ashula aytasiz? Yoshligimdan. Bitta o'tirishimiz sababi bilasizmi? Nimaga? Biz shu eskidan shu
ashullar bilan o'sganmiz. Hozirgi yo'qolib ketayotgan yoshlar orasidagi yo'qolib ketayotgan estradamiz bor-da endi baribir ba'zi yo'llarimiz bor. O'sha narsaga men qarshiman. Ya'ni yoshlar haqiqiy ijodkor bo'lish kerak. Pullar orqasidan qo'y fonogramma chibib qolish kerak emas-da. Mana menga bu bolada bilasizmi nimaga yoqadi? Nima? Ya'ni o'sha yo'qolib ketgan urfimizni qaytaryapti mana shunaqa narsalar. Rahmat. Chunki oldin to'yga borsak, hamma tordash ular aytardi. Boshda do'ppi o'shancha xalq hurmat qilardi. Sherali Jo'rayev bormi? Mana kim bo'lishdan qat'iy nazar o'sha ustoz san'atkorlarimiz hammasi tor bilan aytar. Bu nima deganiki, bu ya'ni men hurmat qilaman musiqani degani, chunki soz chalib aytardi o'zlari, chalishardi hammasi. Chalish imkoniyatiga ega bo'lgan hammasi. Bu narsani hech qachon yo'qotmang. Hech qachon. Xo'pmi? Bir xilla bordi. Ertaga anu yulduz bo'lib ketgandan keyin deydi-de, men boshqa yo'lda, mana bugun ham shunaqalar bo'ldi. Tanilgan yo'lida emasdi. Men bunaqa ham qila olaman deb o'zini haligi tanilgan yo'lini tashlab yuboradiganlar bordi. Hech qachon tashlamang. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Yashang, zo'r ijro bo'ldi. Rahmat. Xo'sh, qolgan hakamlar. Ustoz, haqiqatan ham hozir aytgan gaplarga qo'shilaman. San'atkor musiqa uskunasida ijro etish bilish kerak, haqiqatan. Mana hech kim yo'q dedi. Elektrisitsiya yo'q, hech narsa yo'q. Qo'lida soz, o'zini chiroyli ovozi bilan odamlarni bahraman etish kerak. Mana ukamiz qo'llarda kelyapti shu. Omad. Rahmat. Aziz aka, siz fikr bildirishingizdan oldin Avrordan bitta iltimos qilaylik. Nima hamma aytadi, Avror aytmaydimi? Ha! Yurtim senga sher bitdim bu kun. Qiyosingni topmadim, ammo shoirlar bor. O'z yurtim butun olam aro atagan tanho. Ular sher uchta ko'p yurar. Qanotida kumush diyor. Bir ulke var dünyada bırak bitilmegen dostandır bari. Fakat aciz kalamım benim, Uzbekistan vatanım benim. Amerika sihirli diyor. Uxlar edik talum ham hali dengiz ortin yoritdi ilk bao Beruniyning aql mash'alida kalim tovar alamim manim O'zbekiston vatanim manim kalim tovar alamim manim O'zbekiston Vatanım benim da Zaldagi tomoshabinlar ta'bir bilan aytganda Qashqadaryo bulbuli Avror do'stlar Aziz aka marhamat Boya bitta ayol telefon yutib oldi-ku Kimga ovoz beruvdingiz Avror do'stib kelsa hamma baqirib yubordi. Men kim ekan bu yigit dedim-da to'g'risi. Men bu yigitni rosa ko'p-ku, men muxlisiman bu bolani. Endi shunaqa mazza qilib aytadi bu bola, o'zi yaxshi ko'radi ashil aytishi. Uning ustiga yonidagi sheriklari bor muzikantlar. Bu bir qanaqadir noli qilib qo'ysa, bolalar ham mazza qilib yuboradi hammasi. Gitaristlar ham mazza qilib yuboradi umuman. Musiqa da o'qiganmisiz? Musiqa savodingiz bor-a? Bor, bor. Musiqa maktabida o'qigansiz? O'qiganman. Albatta, bu juda katta yutuq. Mani otam O'zbekiston xalq hofizi Hasan Rajabiy etalaki, qachonki san'atkor o'zi soz chalib aytsa, u butun hofiz bo'ladi deydilar.
Bütün hafız mı demiş yigit? Rahmet. Bütün hafız. Keyin, ben şu hazır Özbekane yöneliş, özümüzü Özbek yönelişte icra etti vardı de. Ceydara özümüzü Özbek oğlanı de. Ben torusu Rusya'm kursam buldum. Kup oylimendi. Şu özümüzü mümtaz yönelişte koşuklarını, Özbekane yönelişte koşuklarını kanaklı targibat kısayken, demek ki hazır yaşlarımızı eşitim yaptıyken desem, hazır savalımda cevap taptım. Demek ki bize yakışı icat kıymetken ekemiz. Bana icat karıbalı çıkıp attı, halkımız mesela kattı. Yaşlarımız, yaşlı, ben ne fakat yaş kattı insanlar, yaş yaş beni yigitle muhlisleri. Yani dedi ki etrafı dedi ki ben, Jüdayım xursanman, abror, sizga omad tilayman. Sizde ben bitta narsa ko'rdim. Ben o'ylashimcha, tushingizda ham ashul etib yotsangiz kerak. Uxlaganingizda ham. Shu o'rningizdan turishingiz bilan yoningizda toriz yoningizdami? Turishingiz bilan chalib ashul etib ketsangiz kerak. Ben shu narsani his qildim-da sizni. Rahmat. Barakalla. Barakalla, zo'r. Karina. Ну что я могу сказать? Не в обиду другим участникам, которые сегодня присутствуют на конкурсе. Я действительно всех вижу впервые, и для меня вообще очень приятно здесь находиться. Но и вот настоящий артист. В нем есть какая-то неопределенная, просто космическая энергия. На вас хочется смотреть, за вами хочется идти. Спасибо. Спасибо вам, Карина. Аврор Достов на голову куат. Наши чудеса. Boyagi Xorazmli opamiz bilan birgalikda 038 raqamini 5500 ga yuborishni unutmang. Davom etamiz. Galdagi ijodkor kam. Mening shodligimsan, bolaligimsan. Mening yelkam o'zing, armonim o'zing. Seni osmonimga olib ketaman. Yerda bizga kun yo'q, kun yo'qdir jonim. Mening ertagimsan, so'ylamay bo'lmas. Mening armonimsan. Yetolmay bo'lmas seni osmonimga olib ketaman yerda bizga kun yo'q kun yo'qdir jonim Kel deb aytolmasam yetaman Kel deb aytolmasam Osmonimga olib ketaman Kel deb aytolmasam netaman Kel deb aytolmasam netaman Seni osmonimga olib ketaman Seni osmonimga olib ketaman O'ylamay bo'lmas sen tomondir bo'ylamay bo'lmas sen mening hammadan yashirgan sirim mening ertagimsan so'ylamay bo'lmas o'ylamay deyman o'ylamay bo'lmas o'tsang sen tomon bir bo'ylamay bo'lmas sen mening Hammadan yashirgan sirim Mening ertagimsan Soylamay bo'lmas Kel deb aytolmasam netaman Kel deb aytolmasam netaman
Asmanım gelip gitmem. Ulug'bek Shomurodov. Aytar sözümüz var. Bizni tomosha qilayotgan aynan dasturimizning analik variantidagi shoularga Ulug'bek 100% jonli ijro qilyapti. Aynan shoudan atrifkalar kesib olib, fonogramma deyishni bas qiling deymiz. Xo'sh, hakamlar. Umuman so'z yotmasmidi? So'z yotmasmi so'z? Shu yot bo'lmadi azgina, shu yozib oldim. Chalg'idingiz-da azgina. Yozib qo'yaman mana, lekin qaramayman. Chunki chalg'idida odam xayol bo'linadi. Shuning uchun imkon qadar hali yoshsiz. Joyda yodlaganingiz ma'qul, akajon. Shu narsaga ishonmang. Ijro yaxshi, so'zda ozgina muammo bor. Bo'lasiz. Azaka. Ijro yaxshi, endi so'zga keladigan bo'lsa juda menda ham mana shu narsa bordi. Men hattoki mana shu pupitrga qo'yib qo'yadi, orqamda turadi, stulim orqasida turadi. Shu ochib tursa men xotirjam bo'laman-da. Lekin bu haqiqatdan bir kamchilik. Bu kamchilik deb bilaman. Meni o'zimga ustoz deb bilgan Xayrulla akam bor, Lutfullayev. O'zbekiston xalq artisti. Hozirgacha yetib yangi qo'shiq o'rgatsalachi hozirgi kunda bo'lmasa yoshlari 80 ga borib qoldi-da. Hozirgi kunda yangi qo'shiq o'rgansalar bir 3 kunda bitta yodlab olinglar bo'ldi. Hech qachon boshqa ochib qaramanglar. Shu bitta yodlanglar. Shu shunga o'rganishimiz kerak. Rahmat ustoz. Ustoz. Hamma gaplarga qo'shilaman, lekin ijro a'lo. Rahmat. Karina. По поводу слов, я прекрасно понимаю, у меня тоже такой кямчелик-бар. Я тоже иногда могу забыть слова. Вот, ну, понятное дело, что это конкурс, и, конечно, хочется, чтобы все было идеально. И еще один нюанс. Немножечко уделите внимание работе с микрофоном, именно на каком уровне вы его держите, потому что некоторые моменты просто звук зашкаливал. Вот, и здесь немножечко надо работать с микрофоном, да. Спасибо большое. Рахмат. Кеген, Ulug'bek, битта сизге маслахат. Олдинга чиқавуринг ҳар доим, хўпми? Хўп бўлади. Ўзингиз беркин олманг, сал мунда юзингизни ҳам кўринглик ясгина бизни. Шу, шу. Рахмат. Ulug'bek Shomurodovni qo'llab-quvvatlash uchun 054 raqamini 5500 raqamiga SMS ko'rinishida yuborib qo'yasiz degan umiddamiz. Hozir esa hakamlar uchun muhokamalarga vaqt ajratiladi. Qani ketdik. Ustoz san'atkor, arts loyihasida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Juda ham xursandman. Bu loyihada qatnashishdan juda xursandman. Artist loyihasi uchun ataylab Moskvadan tashrif buyurdingiz, to'g'ri? Keldim, ha. Iltimos qilish keldim, mana ko'rgani, ishtirok etgani keldim. Haqiqatan juda ham yaxshi bo'ldi bugun yosh ijrochilarni ko'rib, juda xursand bo'ldim. Sizdan lol qoldirgan ishtirokchilar bormi ichida? Ush do'stim haligi. Ha, Abrorbek. Abrorbek juda mani lol qoldim Abrorbekdan. Juda ham chuqur san'ati bor inson. Shu ishtirokchilar ichida kelajakda sizdek san'atkorlar chiqishiga ko'zingiz yetadimi? Juda ham bu bolalarni juda ham kelajagi yaxshi. Hammasini agar yaxshi o'z ustida ishlasa, mana Abror do'sti bo'lib katta mahoratga ega bo'lishadi. Abrordan ko'nglingiz to'ldi. Juda ham ko'nglim to'ldi. Ustoz, sizni xudo xohlasa keyingi safar ham arts loyihasida ko'rishni xohlardik. Tashrif buyurasiz degan umiddamiz. Xudo xohlasa ko'rishamiz. Ozod aka, kayfiyatlar qanaqa? Yaxshi. Bugun yaxshiroq hammasi. Yaxshi aytishdi bolalar bugun. Qaysi ishtirokchidan ko'nglingiz umuman to'lmadi? Sherzoddan Shavkat Umarovdan, keyin Baxtiyordan. Chunki uchalasini yaxshi ko'raman. Lekin bugun repertuar tanlash olmadi, uchalasi ham. Ko'nglim to'lmadi. Nima uchun shu loyihada qaysi qo'shiqni tanlashga siz yordam bermayapsiz yoki maslahat bermayapsiz? Shu qo'shiq desang, seni repertuaringa tushadi yoki seni stilingga tushadi degan narsa bo'lyaptimi o'zi? Maslahat so'rashmayapti o'zi tashkilotchilar, so'rarsin.
Beramiz, mana men sahnada etdim. O'tgan safar vazirimiz ham aytgan, ishtirokchiga qilib keldi, haqiqatan odamlarga ham yoqdi. O'zi ovoziga ham tushdi. So'rashsin aytamiz, lekin hech kim so'ramasa nimani aytamiz? Bahslashishim ham mumkin. Xolagan odamingiz bilan bu safar ijodkorlar hammasi mukammal. Lekin o'tgan safargi tortishuvdan keyin men 3-chi xolisadan Mileniyadan so'raganimda siz tarafingiz oldi. Ozod opam haqlab bu borada dedi va Jenisbek xafoli kelmadilar. Lekin yana bitta savolim bor. O'tgan safargi 4 ishtirokchi ovozga qo'yilganda xabaringiz bor. Agar sizga Ucell kompaniyasidan bitta sim karta sovg'a qilinsa va bir kishiga ovoz berish imkoni bo'lsa, kimga ovoz bergan bo'lardi? Jahongirga. Ozod opa charchamang, ijodingizga omadlar tiling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Arts loyihasining 3-chi mavsumida ustozoda san'atkor Aziz Rajabiy o'tirdilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Va alaykum assalom, shu vaqt bo'ling. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r kayfiyat. Qaysi ishtirokchidan ko'nglingiz to'lmadi? Ko'nglim to'lmadi desam noto'g'ri bo'ladi, chunki bu yerdagi mana shu artist loyihasida qatnashayotgan hammasi zo'r. Mana bugungi hammasi zo'r bolalar, qizlar faqat noto'g'ri repertuar tanlanganligi sababli bitta ishtirokchini tanladim-da. Noto'g'ri tanlagan uchun, lekin u bola ham boshqa yo'nalish, o'zini yo'nalishida qo'shiq aytib beruvdi, u bola ham zo'r-da. Lekin hozir bitta ishtirokchini tanlash kerak-a, tanladim. Bu yerda yomoni yo'q. Kelajakda artist loyihasida haqiqiy artistlarni ko'ryapsizmi? Ko'ryapman. Ko'ryapman. Haqiqatdan zo'r. Bolalar hammasi bir-biridan zo'r. Hammasi o'zini yo'nalishida zo'r-da. Qaysi ishtirokchining ijodi yoqdi sizga? Vau dedi sahnaga chiqqanda. Abror degan bolaniki yoqdi. Qolgan bolalar ham zo'r. Bolalar, qizlar hammasi bir-biridan zo'r. Aytayapman-ku, bu sahnaga chiqdimi bo'ldi, bu yerga yomoni chiqmagan. Yomoni yo'q bu yerda. Hammasi bir-biridan zo'r. Juriylar qatorida va mehmon sifatida sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Kelgusi dasturlardan ham sizni kutib qolamiz. Rahmat, rahmat. Azizlar, mana siz va biz 14 nafar ishtirokchini ijodidan bahramand bo'ldik. Eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Uzum Market. Uzum bu tez yetkazib beruvchi onlayn do'kon, ishonchli onlayn bank, halol muddatli to'lov, shuningdek restoranlardan taom yetkazib berish servisi va boshqa mahsulotlar. Uzum siz uchun yoqimli syurprizlar tayyorladi va 70% gacha yozgi chegirmalarni taqdim etadi. Narxlar bozorga qaraganda ancha pastroq. O'zingiz ham tekshirib ko'ring. Uzum Market ilovasida foydali xarid qiling va o'zingizni, yaqinlaringizni xursand qiling. Chunki xaridlar Uzum Marketdan boshlanadi. Dasturimizning aloqa hamkori Ucell kompaniyasi yangi doimiy tizimiga ulaning hamda O'zbekiston bo'ylab qo'ng'iroqlardan, ijtimoiy tarmoqlar, messenger, hatto YouTube'dan ham cheksiz foydalanish imkoniga ega bo'ling. Cheksiz qulay tarif imkoniyatlaridan foydalaning. Dasturni tasvirga olishda yaqindan yordam bergani uchun Music Brand do'koniga o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Hamda loyihamizning yana bir hamkori Artel, ishonchli va barakali texnika. Biz mazkur brendlarga minnatdorchilik bildiramiz. Hamda Olam avtosaloni Akmal Tamoga minnatdorchilik bildirishni joiz bilamiz. Xo'sh, bizda eng qiziqarli va hayajonli daqiqalar boshlandi. Hurmatli ishtirokchilar, an'anaviy savolni bilasiz. Kim bugun o'zini eng omadsiz yoki hakamlar e'tiborini u qadar qarata olmagan ishtirokchi deb hisoblaydi? Hakamlarimiz har bittasi bittadan ishtirokchi nomini e'tirof etishlari kerak edi. Lekin mas'uliyat menda qoldi. Biz 4 nafar ovozga qo'yiladigan ishtirokchilar nomini qayd etamiz. Birinchi bo'lib men yonimga kelish kerak bo'ladi. Fayzulloh Zokirov. Ikkinchi tanlov kim? Men uchun ham
har bir ishtirokchining nomini qayd etish biroz murakkab. Ovoz berishda nomzod sifatida qoladi va meni yonimga taklif etiladi. Shavkat Umarov. Yana 2 nafar ishtirokchi qoldi. Hakamlarning 3-uchisi Baxtiyor Ne'matov degan variantga kelishdi. Xo'sh, 4-chi nomzod kim? Ming afsus, kutilmaganda. Sevara Jo'rayeva. Mazkur 4 nomzod dasturni tark etadi degan fikrdan yiroqlashing. Mana shu 4 nafar ishtirokchi ovoz berish usulida yoki dasturda qoladi yoki ulardan biri shouni tark etadi. Ovoz berish uchun esa eslatib o'tamiz. Fayzulloh Zokirov 015 kodi bilan 5500 raqamiga yuborilishi kerak. Shavkat Umarov 047 raqamini 5500 ga SMS ko'rinishida yuboramiz. Baxtiyor Ne'matov 026 raqamini 5500 ga yuborish kerak. Sevara Jo'rayeva 081 raqamida ishtirok etyaptilar. Demak, aynan mana shu raqamni 5500 ga yuborish kifoya. Siz esa o'z joyingizni egallasangiz bo'ladi. Demak, ovoz berishga start berildi. Bu artist loyihasi edi. Bir haftadan so'ng Zo'r TV telekanalining Renaissance Hall saroyida mana shunday hayajonli daqiqalarni birgalikda tuyamiz degan umiddamiz. Yana ko'rishguncha omon bo'ling. Xaridlar Uzun Marketda boshlanadi. You sell. Shunchaki, hamisha arzonroq.